Qadrli do'stlar, juda ham ko'pchilik mendan bir ishonchli bir bizneslardan bo'lsa ayting deyishadi. Hozir shunaqa bitta zo'r biznesni aytaman. Birni berib 10 ni 100 ni oladigan bitta biznes bor. U ham bo'lsa mana bunaqa mana masjidlarni qurilishiga bir ehson qilish kerak, qadrdonlar. Mana shunaqa joylarga ehson qilsangiz, keyin ishingiz yana ham yurib ketaveradi. Hozir biz Asaka qadim qishlog'idagi Imom Abu Yusuf jome masjididamiz. Bu masjidda qurilish ishlari ketyapti. Ko'rib turgan holatinglar mana yarmiga yetib kelgan. Bu tomonda hozircha amallab o'qish turibdi ekan namozlarni. Agarda hammasini buzib yuborib turib, noldan qurishni boshlagan paytda namoz o'qigan joy qolmasligi uchun mana holatni ko'ryapsizlar. Mana o'rtadagi g'ishtlar ketadi. Hozir bu tikkalab qo'yilganda bu tomonni ham buzib turib, bu yoqdan ham ko'targanda shu ikkalasi bir-biriga ulanib ketadi. Bitta umumiy katta masjid holatiga yetib keladi. Bizni ko'rib turganlar ichida saxovatpesha insonlar bo'lsa, Ramazon oyi tugashiga ham ozgina kunlar qoldi do'stlar. Himmatingizni ayamang, bilaman, himmatingiz cheksiz. Ehsonni joyiga qilish kerak. Mana joyi bo'lib turibdi. Mana sizlarga ko'rsatyapmiz. Realniy bo'lgan joy. O'zlarini nomerlarini ham qoldiraman, kart raqamlarini qoldiraman. Imkon darajasida masjid qurilishi uchun ehson qilsanglar yaxshi bo'ladi. Charchamanglar, salomat bo'linglar.